Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Guliston Village kompaniyasidan kuzgi chegirmalar boshlandi. Birinchi 10 ta kottejimizga juda ham katta chegirmalar ketyapti. Arzon narxlarda sotilyapti. Sizlarga polnostyu ma'lumot beraman. Uch qahramon postidan 2 km kirganda shunday yo'l yuzida Guliston masjidining orqasidagi mahallada joylashgan 40 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilayotgan 20 ta kottejimizni mana polnostyu sizlarga video obzorini qilib beramiz. Pishgan qishdan qurib bitkazilyapti. Ikkinchi etajlarigacha plitalar bilan yotqizilyapti. 10 tasi splashnoy podval i 10 tasida bitta xonali podval bo'ladi. Shunda ko'rishingiz mumkin. Mahalladan kirib keliladi, polnostyu asfalt qilib beriladi. Bu yoq tomonlar mana parkovchini zonaga mo'ljallangan. Plus bu yerda sakriti dvor bo'ladi. Polnostyu oxirigacha kottejlarimizni asfalt qilib beriladi. Chiroyli havolari juda ham yaxshi, infrastrukturasi razviti joyda joylashgan. Mana atdel prodajligini nomerligini ko'rishingiz mumkin. Pastda ham qoldiramiz. 20 ta kottej qurib bitkazilyapti. Aytib o'tganimdek, 40 sotuv yer maydoniga 7 sotuvdan 6 ta xona, kuxna, xol plus 4 ta sanozel bo'ladi. Shu 20 ta kottejga atdelni kommunikatsiyalar olib kiriladi. Gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma shart-sharoitlar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana polnostyu asfalt bo'ladi. Aytib o'tganimdek, katta mana bu yerda zakriti dvorik bo'ladi, plus orqa tomonida parkovchinaya zona i plus mana Adelna 17 sotuvdan 20 ta kottejimizga qurib bitkaziladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, hozirgi zamonaviy planirovkada qurib bitkazilyapti. Plus sizlarga tayyor holatini tushuntirib beraman. Fasadning vidlari polnostyu xonalar bo'lib qo'yilgan bo'ladi. Fasadning vidlari bitkazib beriladi. Bruchatkasi, travertina, zelenoy zonalar tayyor qilib beriladi. I juda ham arzon narxlarda, xudo xohlasa, skidkalar bilan sotilyapti. Pastda Guliston Village atdel prodajligini nomerligini qoldiramiz, plus profilini atmetka qilib qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shoshilib qolinglar, juda ham arzon narxlarda sotilyapti.